mana bugungi kurashchi zotlar mana uchta hukumatga qo'yilar ham bor mana ichida. Ichki mana mehmon keldilar ham ko'p. Kurashimizdan zo'r bo'ladi, yomg'ir ostida bo'ladiroq. Nasibdan bo'lsa, chiroyli kurash bo'ladi. Kurash sezonimizdan boshlandi. Qo'ylar ham kelyaptimi? Ko'pchilikgina. Qo'y, echki analar qaniki buni? Gilamlar ko'p, mehmon keldilar, pul hammasi. Bu kurashimiz zo'r bo'ladi.